Muhtaram YouTube dostlari, sizni o'zining qiziqdan qiziq aksiyalar yu o'yinlari bilan tanilib borayotgan Qora Bola TV kanaliga taklif qilamiz. Bu kanal orqali siz yangidan yangi o'yinlarda o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal manzili rolik ostida bo'ladi. Qora Bola TV. Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Siz bilan yana o'zining hali siz eshitgan u eshitmagan kerakli tarixiy ma'lumotlar ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. 1986-yilning 17-18 dekabr kunlari Qozog'istonning Olmaota shahrida butun Sovet Ittifoqi tarixida misli kutilmagan va hech kimning xayoliga kelmaydigan qo'zg'olon bo'lib o'tadi. Sevimli kanalingiz Turfa olamning hozirgi roligida aynan shu qo'zg'olon bilan bog'liq eng kerakli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat. Avval bu qo'zg'olonga aylanib ketgan namoyishlarga qanday voqealar sabab bo'lgani haqida qisqacha to'xtalib o'tsak, diqqatliroq bo'ling. 1986-yilning 6-8 fevral kunlari Qozog'iston kommunistik partiyasining 16 sezdi bo'lib o'tadi va unda qozoq elining o'sha paytdagi rahbari Din Muhammad Kunayev rasman oxirgi marta davlat rahbari sifatida ishtirok etadi. 1986-yilning 11 dekabr kuni Politbyuroning navbatdan tashqari yig'ilishiga Qozog'iston rahbari Din Muhammad Kunayev hatto taklif ham qilinmaydi. Va shu majlisdan so'ng uni bormay kelmay shaxsan Sovet Ittifoqi tarixidagi eng aqlsiz rahbarlardan biri bo'lmuş xotin quli Mikhail Gorbachevning talabi va buyrug'i bilan pensiyaga kuzatib qo'yishadi. Din Muhammad Kunayevni o'rniga esa Gorbachev asli Qozog'iston haqida deyarli umuman tasavvurga ega bo'lmagan rus millatiga mansub Gennadiy Vasilyevich Kolbinni qozoq eliga rahbar qilib tayinlaydi. Qozog'istonga tub yerli qozoq bo'lmagan kishining rahbar bo'lishi esa, ha, taxmin qilayotganingizdek aholi orasida keskin noroziliklarni keltirib chiqaradi. Bu shaxsga eng qattiq turib namoyishkorona harakat qilganlar esa Olmaota shahrining talabalari bo'ladi. Sizda shu yerda hozir savol tug'ilishi mumkin. Xo'sh, nima uchun qozoq eli rus millatiga mansub kishini o'zlariga rahbar deb qabul qilmadi? Bu savolga unutilmas tarzda javob berishga harakat qilamiz. 1986-yilga qadar Qozog'istonda hatto mamlakatning eng chekka tumaniga ham rahbarlik lavozimiga o'tirish uchun qozoq tilini emas, balki rus tilini bilish shart bo'lgan. Buni aytmasangiz ham yaxshi bilamiz deyishingiz mumkin, biroq siz, muhtaram muxlis, Qozog'istonning o'sha chekka tumanlariga ham 1986-yilga qadar xalqning muloqot va jonajon ona tili qozoq tilini bilmaydigan, faqat rus tilida so'zlashuvchi boshqa millat vakillari rahbar etib tayinlanganini bilmasligingiz aniq. Qozoq eli bu paytga kelib o'zicha rus tilida osmonlardan turib buyruq berib planni bajarishni talab qiladigan rahbarlardan to'yib bo'lgandi. Qisqa va tushunarli qilib aytganda o'tmas pichoq borib suyakka yetgandi. Eng qiziq va achinarli, shuningdek ayanchli tomoni shundaki, o'sha biz hozir aytayotgan 1986-yilda Olmaota shahrida va Qozog'istonning yirik shaharlarida yerning haqiqiy sohibi sanalmish qozoqlardan ko'ra ruslar ko'payib ketadi va yuqori qozoq eliga buyruq beradigan lavozimlarga ham ruslar tayinlanadigan bo'ladi. Kallasini tepasi uyilib ketgan Mikhail Gorbachev esa bu usulni, ya'ni qozoqlarni ustiga rusni bosh qilishni aqlsizlarcha ertasini o'ylab ham o'tirmay davom ettiradi. Vaholanki, o'sha 1986-yilda Qozog'istonda siyosiy maydonda asli qozoq millatiga mansub xalq bolasi Nursulton Nazarboyev ham bor edi. Xotinining poshnasi yerga tegmasligi uchun yerga xomkallasini qo'yib turadigan Gorbachev esa Nazarboyev bilan uncha kelishmasdi. Hozir aytganlarimiz uchun balkim kun kelib boshimiz baloga qolar, ammo bu millatchilik yoki odam ayirish emas. To'g'ri tushuning. O'z elining o'g'lonlari hali tirik bo'la turib, boshiga umuman boshqa qon vakilini rahbar bo'lishiga bizningcha nafaqat qozoq eli, balki o'zini haqiqiy millat deb bilgan hech bir xalq chidamaydi.
Xullas qo'zg'olon sabablarini tushundingiz. 1986-yilning 14 va 15-dekabr kunlari Olmaotada talabalar aynan shu Din Muhammad Kunayevni o'rniga Rusni tayinlanishi borasida tashviqot qiladi. Buni qarangki, Olmaotadagi deyarli barcha oliygoh talabalari bo'lajak namoyishni qo'llab-quvvatlaydi. 1986-yilning 16-dekabr kuni kechki payt Olmaotadagi Leonid Brejnev maydoniga bir necha o'nlab talabalar chiqib, hali qozoq eliga rahbar etib tayinlangan Kolbinni olib tashlab, o'rniga qozoq millatiga mansub, yurtni, tilini va dilini tushunadigan odam qo'yishni qat'iy talab qilishadi. Ertasi kuni esa, ya'ni 1986-yilning 17-dekabr kuni Olmaotadagi markaziy maydonda minglab talabalar va mahalliy aholi ishtirokida butun Sovet Ittifoqi tarixida kuzatilmagan namoyish boshlanadi. Biroq bu xabarni eshitgan tepadagilar yashin tezligida Qozog'istonga Sovet Ittifoqining turli hududidan sonlarga e'tibor bering 50 ming kishilik harbiy qo'shin kiritadi va endi bu yog'ini o'zingiz tasavvur qilavering. Namoyishlar ularga harbiylar qarshilik qilgani sababli qo'zg'olonga aylanib ketadi va 1986-yilning 18-dekabr kuni tinch namoyishchilar orasida asta-sekinlik bilan qurbonlar paydo bo'la boshlaydi. Hozirgi kunga qadar chala bo'lsa-da oshkor qilingan aniq ma'lumotlarga ko'ra 1986-yilning 18-dekabr kuni soat 21:30 da Olmaotadagi markaziy maydon haligi 50 ming nafar harbiy tomonidan yog' tushsa yalaguday qilib tozalangan. O'zining haqiqiy insoniylik haq-huquqini talab qilib chiqqan namoyishchilardan o'sha kunlari umumiy 8,5 ming kishi qamoqqa olinadi. Shulardan 2 nafari o'lim jazosiga hukm qilingan bo'lsa, 1400 nafari ishlab turgan joyidan ishdan bo'shatiladi. Talabalarning ahvoli esa sizga yaxshi tanishroq. Namoyishda qatnashgan 319 nafar talaba qayta tiklab bo'lmaydigan qilib oliygohdan haydalgan bo'lsa, 99 nafar talaba turli yilga ozodlikdan mahrum etiladi. Hali tilga olganimizdek, ittifoq KGB'si chala oshkor qilgan ma'lumotlarga qaraganda, Olmaotadagi 1986-yilgi dekabr namoyishlarida taxminiy 200 nafarga yaqin kishi qurbon bo'lgan. 200 nafardan ortig'i esa turli darajada tan jarohati olib, shifoxonaga yotqizilgan. Qo'zg'olon bostirilgandan so'ng ittifoqning xotini tomonidan boshqariladigan rahbari Gorbachovning bayonoti e'lon qilinadi. Unga ko'ra, nima emish 1986-yilning dekabr voqealarida faqat va faqat chet el razvedkasini qo'li bor emish va aynan o'sha sirli chet el davlatlarining agentlari xalqni hukumatga qarshi oyoqqa turishga undaganmish. Mavzuga chuqur xulosa esa faqat va faqat sizdan. Umid qilamizki, mavzuni sizda bu borada boshqa savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan va kutayotgan ma'lumotlar hali oldinda.